Qamalib chiqqan ekansiz a? Ha aka, shunaqa bo'lib qolgan. Nima jinoyat qilgansiz? Or nomus masalasi, aytolmayman. O'g'irlik bilan, aka. Nima o'g'irlagansiz? To'g'risi, dori darmon o'g'irlaganman. Dori darmon? Onajonim kasal edilar. To'g'risi, doktorlar agar shu dorilarni topib kelolmasang, onangni asrab qololmaymiz deyishgan. Pulim yo'q o'sha paytlari, kimdan so'rashni bilmaganman. Kambag'al yashardik. Onajonim esa menga qarab mo'ltirab turardilar. Yo'limdan chiqqan bir dorixonani buzib, to'g'risi, hamma dorilarni o'g'irlab chiqdim. Olib borgan dorilarimdan kimga nima kerak bo'lsa, hammasini olishdi, foydalanishdi va onajonim tirik qoldilar. Agar ishonch bildirib ishga olsangiz, chin ko'ngildan ishlayman. Xo'p, hujjatlarni ko'rib chiqdik. Biz o'zimiz sizga aloqaga chiqamiz. Sog' bo'ling. Hormanglar, bolalar, yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, boshliq? Charchamanglar. Rahmat. Ha, Abdulbosit, qalaysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat. Xo'p, xodimlar ishga olindimi? Ma, choydan ich. Bittasi alkash, bittasi o'g'ri, bittasi qamalgan. Bir tuzukrog'i kelmadi boru. Hech qaysi birini olmadim. O'zi ko'rinishdan ko'rdingmi, yaxshiroq insonlarga o'xshashdimi? Ko'rinishini nima qilasiz, yaxshimi, yomonmi? Qamalib chiqqanda endi. Bilasanmi, Abdulbosit? Balki bugunga qadar qotil bo'lmadik, ammo qotil bo'ladigan sinovga hali tushganimiz yo'q. Bugunga qadar o'g'ri bo'lmadik, lekin o'g'irlikka majbur qiladigan sinovning ichidan ham hali o'tganimiz yo'q. O'sha uchun boshqalar o'tolmagan sinovni ko'rganimizda ularni qoralamasligimiz kerak. Chunki ular o'tolmagan sinovga hanuz san ham, man ham tushganimiz yo'q. Ularga shu xatoni qildirgan nafs sanda ham, manda ham bor. Bizni u sinovlarga yengilmaganimiz sababi bizga o'sha sinovlar kelmaganligidir. Hali oldinda biz qanaqa yashaymiz, bizga qanaqa sinovlar keladi, boshimizga qanaqa kunlar tushadi bilmaymiz. Abdulbosit, o'sha bolalarni chaqir. Har kim xiyonatdan tashqari ikkinchi imkoniyatga haqli. Ularning ham bola chaqasi bor. Mazza qilib ishlasin. Xo'p. Qani ilohi amin. Allohu akbar. Ko'rishamiz, sog' bo'ling, xo'p? Xo'p, aka.